Andijonda sobiq xotinining uyatli suratlarini internetga tarqatib yuborgan erkak qo'lga tushdi. Andijonda istiqomat qiluvchi ayol ichki ishlar bo'limiga murojaat qilib, o'zining rasmlarini noma'lum shaxs tomonidan Telegram messengerga tarqatilganlik haqida ma'lum qiladi. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 139, 140 hamda 141.3 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ushbu jinoyatni sodir etgan shaxsning sodir etilib, fosh etilmay qolgan boshqa turdagi jinoyatlarga aloqadorligini tekshirish yuzasidan tezkor surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Shu o'rinda barcha fuqarolardan o'zlariga tegishli bo'lgan foto, video vositalarini hamda boshqa shu turdagi shaxsiy ma'lumotlarini noma'lum shaxslarga bermasliklarini, ijtimoiy tarmoqlar orqali aloqaga chiqqan anonim bo'lgan profil egalari bilan yaqindan aloqaga kirishib, kelgusida ushbu kiber tovlamachilar tuzog'iga tushib qolishligidan ogohlantirib qolamiz. Hayotimizda vaqt sarflab, pul to'lab ham qaytarib bo'lmas narsalar bor. Ayyor or-nomusi xuddi shundaylar sirasiga kiradi. Shunday ekan, hurmatli erkaklar, qasdingizni ularni shanidan, nomidan olmang.